Assalomu alaykum. Men O'zbekiston davlat konservatoriyasi kompozitorlik va chalg'ilashtirish kafedrasi 4-kurs talabasi Kabulov Bahromman. Bugun Maqsud Shayxzodaning Mirzo Ulug'bek dramasini ko'rib chiqamiz. Avvalo yozuvchi haqida. Maqsud Shayxzoda u asli kim bo'lgan? Maqsud Shayxzoda 1908-yil Ozarbayjonning Agdash, ya'ni Oqtosh shahrida ziyoli oilada tavallud topgan. Uning otasi kasbi shifokorlik bo'lib, she'riyatni nihoyatda sevgan, farzandlarga ham adabiyotga muhabbat tuyg'usini singdirgan inson edi. 1928-yil xur fikrliligi, ya'ni Ozarbayjonni mustaqil davlatga aylantirish haqidagi erkin fikrlari uchun ayblanib, Toshkentga badarg'a qilinadi. Aynı shu davrdan boshlab umrining so'ngiga qadar Shayxzodaning butun hayoti O'zbekiston bilan bog'liq bo'ladi. Ijodkor avval turli gazeta va jurnallar tahririyatlarida muharrir. 1935-38-yillarda O'zbekiston Fanlar Komiteti qoshidagi Til va Adabiyot institutida ilmiy xodim. 1938-yildan hayotining so'ngiga qadar Nizomiy nomli Toshkent Davlat Pedagogika instituti O'zbek mumtoz adabiyot kafedrasi o'qituvchisi bo'lib ishlaydi. İlk ijodlari. Shayxzodaning dastlabki ijod namunalari 1929-yildan e'lon qilina boshlagan. 30-yillarda shoirning 10 she'r, undoshlarim, 12 loyiq soqchi, yangi devon, saylov qo'shiqlari, 3-chi kitob, jumhuriyat nomli to'plamlari dunyo yuzini ko'radi. Butun insoniyatga tahdid solayotgan fashizmni yo'q qilish, hayotni, tiriklikni, shonu sharafni, tinchlikni saqlash, xalqni ruhan yengilmaslikka, matonatga da'vat etgan asarlari. Kurash nechun, jang va qo'shiq, Kapitan Gastello, Ko'ngil deydiki kabi to'plamlari mavjud. Maqsud Shayxzoda urushdan so'nggi tinch qurilish yillari yana qaytadan nohaq qatag'on qilinganiga qaramay, farovon hayot va bunyodkorlik zavqini tarannum etuvchi she'rlardan iborat 15 yilning daftari. Olqishlarim, zamon torlari, shula, chorak asr devoni kabi to'plamlarini nashr ettiradi. O'rtoq mulk, tuproq va haq, chiroq, o'rtoq, meros, ovchi qissasi, Iskandar Zulqarnayn, 11lar, Jeniya, Oqsoqol, Ahmadjonning hikmatlari, 3-chi o'g'il, Nurmat otaning tushi kabi dostonlari mavjud. Zabardast olimimiz O'zbek mumtoz va zamonaviy adabiyotining Bobur, Muqimi, Furqat, Oybek, G'afur G'ulom, Hamid Olimjon, xalq og'zaki ijodining ajoyib vakili Fozil shoir, jahon adabiyotining Nizomiy Ganjavi, Shota Rustaveli, Aleksandr Sergeyevich Pushkin, Nekrasov, Ostrovskiy, Shevchenko, Chexov kabi namoyandalariga bag'ishlangan asarlar yaratgan. Mohir tarjimon. Shayxzoda mohir tarjimon sifatida Rustaveli, Shakespear, Pushkin, Lermontov, Nizomiy, Fuzuli, Mirza Fatali Oxundov, Ezov, Esxil, Goethe, Byron, Mayakovskiy, Nozim Hikmat va boshqa yozuvchilarning asarlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan mohir tarjimon sifatida ham tan olinadi. Shoir 1967-yilning 19-fevralda xastalikdan vafot etadi. Uning vafotidan so'ng 6 jildlik asarlari nashr etiladi. 2001-yil buyuk xizmatlari uchun orden bilan taqdirlanadi. Uning 2 mashhur dramasi, Jaloliddin Manguberdi dramasi hamda Mirzo Ulug'bek dramasi mavjud. Ana shu 2 mashhur dramani bosh qahramoni, ya'ni Jaloliddin Manguberdi va Mirzo Ulug'bek rollarini O'zbekiston xalq artisti Shukur Burxonov ijro etgan. Demak, Mirzo Ulug'bek dramasi haqida. Mirzo Ulug'bek asli kim? Asl ismi Muhammad Tarag'ay. 22 mart 1394-yil Eron Ozarbayjonning Sultoniya shahrida tavallud topgan. 27 oktyabr 1449-yil Samarqandda vafot etgan. Buyuk o'zbek astronomi va matematigi, davlat arbobi,
Shohruxning o'g'li Amur Temurning nabirasi sifatida tanimiz. Demak, ushbu asarda ishtirok etuvchilar: Mirzo Ulug'bek ibn Shohruh, buyuk olim, Mavarunnahr hukmdori, 56 yoshda. Abdulatif Mirzo, uning o'g'li, 30 yoshda. Ali Qushchi, Ulug'bekning shogirdi va mahrami, astronom, 35 yoshda. Sakkoki, mashhur shoir, Ulug'bekning do'sti, 45 yoshda. Shayxul Islom Burxoniddin, zamonaning taraqqiyparvar ulamolaridan, 65 yoshda. Abbos Said Obidning o'g'li Abdulatifning mahrami, 28 yoshda. Abdurazzoq Samarqandiy, mashhur tarixchi, 35 yoshda. Bek Arslon Sardor, 50 yoshda. Mavlono Shamsiddin Muhammad Miskin, Samarqand qozisi, 70 yoshda. Pirizindoni, ya'ni Hasan Ohangar, mahbus, 80 yoshda. Berdiyor Ulug'bekning navkari, 35 yoshda. Ota Murod dehqon, 67 yoshda. Amur Temurning arvohi. Ushbosarning eng kulminatsion nuqtalaridan biri deb ta'riflangan Amur Temur arvohi. Yer yuzida buzilganga o'xshar intizom. Avlodimdan sohqiron chiqolgani kim bor? Men to'ldirgan ummonlarning savlati qani? Qani o'shal quturuvchi yoldor dengizlar? Ummonlarning o'rnida men ko'raman bir hovuzki kaftimga ham qiladi kamlik. Men 60 yil ot belidan tushmadim toki illabat avlodlarim bo'lsin jahongir. Har kuni 5 bor aytar edim butun yer yuzi torlik qilar sig'dira olmas ikki podshohni. Ammo bugun ko'ramanki 50 shohga ham kenglik qilar ortib qolar shu latta dunyo. O'g'lim, sening irodangni yeb qo'ydi kitob. Sipohilik rasmlarin qilmayin pisand, yulduzlarning qo'shiniga bo'lding farmondor, osmoniy o'lkalarni olmoqchi bo'lib, yerdagi naqd diyoringni boy berding qo'ldan. Amur Temur arvohi. Ushbu asarning yana bir eng kulminatsion nuqtalaridan biri Mirzo Ulug'bekning o'limidan oldin so'nggi vidosi. Sen ham biroz kechikibsan ko'kning fonusi. Dushman meni yenga olmasdi chiqsang oldinroq. Ortiq tamomi g'urbatlarda daytib yurmoqdan shu vatanda shahid bo'lmoq oliy saodat. Xayrsizga shuh yulduzlar senga g'amli oy. Xayrsizga do'stlar xayr jami insonlar. Xayr senga oh firuzam qalbim singlisi. Abdurazzoq batafsil yoz bu qismatlarni. Dunyo dunyo bevafosan bilaman seni. Ammo senga yomon farzand emas edim-ku. Yorug' kunda baxt ayyomi meni yod ayla. Bitti nafas yig'lamayman. Siz ham yig'lamang. Mirzo Ulug'bek haqida yana bir ajoyib shoirimiz Muhammad Yusufning Samarqand she'rini aytib o'tish joiz. Samarqandga borsam men agar Ulug'bekni ko'rib qaytaman. U qon yig'lab turar har safar. Men dardimni kimga aytaman? Bag'rimda bo'y etgan bo'z bolam, mergan bolam, lochin ko'z bolam, bo'g'zimga tig' urgan o'z bolam. Men dardimni kimga aytaman? Sezmay qoldim o'shanda chog'im. Yulduzlarda ekan nigohim, bilmadim ne edi gunohim. Men dardimni kimga aytaman? Qancha g'amga botmagan edim, qancha ohu yutmagan edim, o'z bolamdan kutmagan edim. Men dardimni kimga aytaman? Tanim muzlab, goh tosh qotaman. Men shoh emas, axir otaman. Go'rimda ham o'ylab yotaman. Men dardimni kimga aytaman? Samarqandga borsam men agar Ulug'bekni ko'rmay qaytmayman.
u menga qon yig'lar har safar, men dardimni kimga aytaman? Mirzo Ulug'bek hayotini, uning qilgan ishlarini tarannum etuvchi, e'tirof etuvchi quyidagicha asarlar mavjud. Ulug'bekning hayoti va faoliyati haqida pyesa Maqsud Shayxzoda, Mirzo Ulug'bek tragediyasi. Roman Odil Yoqubov Ulug'bek xazinasi, Sergey Baradin Samarqand osmonida yulduzlar romanlari. Aleksey Kozlovskiy Ulug'bek operasi. Mamarasul Boboyev Ulug'bek poemasi. Mustafa Bafoyev Ulug'bek burji baleti va rejissyor Latif Fayziyevning Ulug'bek yulduzi filmlari mavjud. Ushbu asardan mening xulosam. Bir sulola tarixi va taqdiri bilan birga millat taqdiri, qadr-qimmati, o'ziga xos milliylik, insonning tanlagan yo'lidan har qanday vaziyatda ham qaytmasligi, millat va xalq uchun sadoqat bilan xizmat qilishligi, davlat boshqaruvida ilm, fan va ma'rifatning o'rni muhim ahamiyatga ega ekanligi, qolaversa ustoz shogird anlariga katta urg'u berilgan. Insonlarning bir-biriga bo'lgan mehr-oqibati, sadoqati va sof muhabbati yorqin tasvirlangan. Qolaversa hayot faqat bulardan iborat bo'lib qolmay, ularga qarama-qarshi xiyonat, fitna, tuhmat, davlat siyosatini parokandalikka yuz tutishga harakatlar bo'lganligi, do'stlar va ota-o'g'il orasida nifoq solishlar, shaxsiy manfaatni ustun qo'yish kuchli bo'lganligi ochib berilgan. Xiyonat va diyonatsizlikning oxiri nima bilan tugashi, qolaversa Badarkush Abdulatifning taqdiri nima bo'lganligi barchamizga ma'lum. Bu asar haqida o'z-o'zidan YouTube durdona asar deb ayta olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Maqsud Shayxzodaning Mirzo Ulug'bek tragediyasi bilan Bahrom Kabulov bo'ldi.